Bu Tojikistondagi 100 minglab oilalardan biri. Uning boshqa oilalardan deyarli farqi yo'q, faqat birgina o'zgachaligi bor. Bu oila farzandi Kamol autist. Kamolning oiladagi boshqa farzandlardan farqi shuki, u ko'proq e'tibor va parvarishga ehtiyojmand. Uning bemorligi autizm deb ataladi. Bu kabi oilalar uchun eng qiyini ular o'z hollariga tashlab qo'yilgan maxsus markazlar yoki ayni kasallik bilan ishlaydigan tibbiy maskanlar ham yo'q edi. U paytlar hatto shifokorlar ham autizmga chalingan bolalar bilan qanday munosabat qilishni bilishmas edi. Ana shunday bir mushkul sharoitda Lola Nasriddinova bolalardagi autizm holatlari bilan ishlash yo'llarini o'rganib, markaz tashkil qildi. Lola o'zi kabi oilasida autizm bilan yashayotgan ayollarni qidirib topdi. O'nlab ayollarni Iroda autizm bilan ishlaydigan markaziga jalb qildi. Oradan 10 yil o'tib, mamlakat bo'ylab bir necha markazlar autizmga chalingan bolalarni reabilitatsiya qilish, ta'lim berish yo'lida faoliyat ko'rsatishmoqda. Bu markazlarda asosan ayollar ishlashadi. Endilikda bu ona va boshqa ayollar mamlakat bo'ylab 40 dan ortiq jamoatchilik tashkilotini tuzishdi. Ular Down sindromiga chalingan, ruhiy xasta va miyasi yarim falajlangan bolalarga yordam berishadi. Hozirda Iroda markazi xalqaro va hukumat tashkilotlari bilan birgalikda 11 loyiha ustida ishlamoqda. Ushbu tashkilotning tashabbusi bilan Tojikistonda imkoniyati cheklangan bolalarga yordam beruvchi tarmoq ham ishga tushdi. Erta aralashish dasturi 2,5 yoshdan to 6 yoshga qadar bo'lgan 70 ga yaqin bolalarni qamrab oladi. Ayni dasturdan maqsad bolalarning jamiyat bilan aloqalarini mustahkamlashdir. Omina bir yildan beri bu yerga onasi bilan birga qatnaydi. U bu yerga kelib o'z xohishini ifodalashi kerak. Masalan, menga u yoki bu narsa kerak deb. Avvallari singlisi bilan o'ynamas edi. Endilikda birga o'ynab ketdi. Iroda markazining yana bir xususiyati shuki, bu yerga bolalarini olib kelgan onalarning o'zlari uchun ham o'quv kurslari bor. Yaqinda Iroda yangi bir tashabbus doirasida Dushanbedan kvartira sotib oldi, ta'mirladi. Endilikda bu yerda nogiron bolalar va o'smirlar mustaqil yashashga o'rgatilmoqda. Ayni o'ziga xos bolalar go'shasiga ketgan xarajatning yarmi onalarning shirinliklar tayyorlab sotishi ortidan tushgan mablag' va qolgan yarmi esa Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki yordami evaziga qoplandi. Biz Lolaga bolalar bilan faxrlanamiz. Ular nafaqat o'z oilalari, balki jamiyat uchun ulkan ishlarga qo'l urishmoqda. Odamlarga autizm va alohida parvarishga muhtoj bolalar haqida ma'lumot va ma'rifat tarqatishmoqda. Lola o'z faoliyatida aynan farzandi Kamolni quvvat va ilhom manbai deb biladi. Kamol сейчас у нас учится в программе стажировки, мы её называем. То есть он Kamol hozir bu yerda tajriba orttirish dasturida ishtirok etmoqda. U haftada 3 marta bu yerga keladi. Kinoga boradi, sport bilan shug'ullanadi, raqs to'garagiga qatnaydi, kompyuter darslarini o'tadi. Albatta, Lola qo'l urgan ish osonlaridan emas, ammo u autist farzandlari bor ota-onalar uchun umid uchqunidir.